atlaslaridan nomoshshom gul atlas. Kaketkasi o'zbekcha aylanma shaklda bo'lib, yelkasi yengil kengaytirilgan. Tilla ipda bir-biriga o'tkazib, uchburchak shaklda bishka qilib tikilgan. Bu ko'ylak bilan lozimni nozikkina bo'y basti baland qiz-juvonlar uchun tavsiya etamiz. Yangi shalola atlas. Kalta kaketkalik, shayli yoqada tikilgan. Yoqasi, kaketkalari, yenglari yulduzcha hamda oy shaklida bishka qilib, tilla ipda bezak berilgan. Bu ko'ylakni mehmonga borganda, studentlik davrida kiyilsa, maqsadga muvofiq bo'ladi. Marg'ilon xon atlaslaridan gulnomoshshom. Ko'ylak lozimi bilan ko'ylakni oldi dumaloq shaklda bo'lib, yoqasi katta, chetlari gul bostirib vishka qilingan. Yengi kalta, yengiga ham yoqasi singari tilla ipda vishka qilingan. Kelinchak atlas. Bu ko'ylak lozimi bilan ko'ylakni kaketkasi dumaloq bo'lib, etagiga burma bermasdan bostirilgan. Marg'ilon xon atlasidan tikilgan xalat. Nomi Kreml. Bu xalat atrofi, yenglari qatlab gungura qilingan. Bo'y basti uzun, nozik, yosh kelinchaklar uchun mo'ljallangan. Bu xalat lozimni uyda mehmonlar kelganda kiyilsa, kelinchakning husniga husn qo'shib ko'zga tashlanadi. Gül yashnab gul bergan sevgilim bor yor yor, baxtim bo'lib to'kargan o'z gulim bor yor yor.